Kichkina xona juda ko'pchilik uchun muammodek ko'rinadi, ammo uni keng va qulay ko'rsatish uchun bir nechta dizayn sirlari mavjud. Bugun sizlar bilan aynan shu sirlar haqida suhbatlashamiz. Birinchi va eng muhim sir bu rang tanlovi. Kichik xona uchun och ranglar hamda issiq ranglar mos keladi. Shuning uchun kichik xona uchun bej va oq sut ranglari juda zo'r tanlov hisoblanadi. To'q ranglarni esa aksent sifatida juda oz miqdorda ishlatish mumkin. Asosiy fon albatta och rangda bo'lishi kerak. Yorug'lik kichik xonaning qurolidir. Bitta markaziy chiroq yetarli emas. Xonada ko'p nuqtali yorug'lik bo'lishi kerak. Pol, stol, devor lampalari, diffuz va yumshoq yorug'lik xonani yanada kengroq ko'rsatishga yordam beradi. Ko'zgu interyerdagi eng kuchli effekt beradigan elementdir. U xonani deyarli 2 baravarga kengaytiradi. Ko'zguni deraza ro'parasiga yoritilgan burchakka, eshik yaqiniga joylashtirish kerak. Shunda yorug'lik aks etib, xona yanada kengayadi. Kichik xonalarga minimalizm uslubi ko'proq mos tushadi. Kichik xonada ortiqcha mebel noqulayliklar keltirib chiqaradi. Shuning uchun faqat zarur bo'lgan buyumlar qolishi kerak. Bo'shlik bu yaxshi, bo'shlik kenglikni beradi. Oyoqli divan, shaffof stol, yig'iluvchan ko'p funksionalli mebellarni qo'yish yaxshi samara beradi. Xonani baland ko'rsatish uchun vertikal elementlardan foydalaning. Uzun parda, baland tokcha, vertikal lampalar. Kichik xonani kengroq qilishni dekor yoki mebeldan boshlamang. Ortiqcha buyumlarni olib tashlang. Shunda yorug'lik, rang va mebel ishlashni boshlaydi. Kichik xona bu cheklov emas, to'g'ri dizayn yechimlari bilan u siz o'ylagandan ham qulay va kengroq bo'lishi mumkin. Bugun sizlar bilan kichik xonani yanada kengroq ko'rsatish usullarini ko'rib chiqdik. O'ylaymanki, bugungi qo'shimcha ma'lumotlar sizga foydali bo'ldi. Interyer dizayniga oid barcha bilimlarni sahifamizda kuzatib boring.